안녕하세요, 여러분. 긴치 재미있는 한국어 기도 배우님 진치 달세 날씨. 뭐 달씀스 오르게는 된 그라마티칼라마스. 그러니 이제 코르프르겐 그라마티칼라. 이번 프린스턴 보슬리마스. 는 그라마티칼세 예니 코심체세 동사와 명사에 코실라데. 스파토시 예사시 우촌. ishlatiladi va bu hozirgi zamonni bildiruvchi qo'shimcha hisoblanadi. Adikan deb tarjima qilinadi. Agar pachim bo'lsa, n, agar pachim bo'lmasa, n. Ya'ni bu yongsa sifatga qo'shamiz va sifatdosh yasaladi. Bu yerda fe'lga qo'shilishi. Misollarda ko'rib chiqsak, yana ham tushunarliroq bo'ladi. Birinchi misolidan o'qishni boshlaymiz. 비가 오는 날에는 김치찌개를 먹고 싶어요. 비가 오는 날에는 yomg'ir yog'adigan havoda kimchijike yeyishni xohlayman. Yomg'ir yog'adigan havoda. Krom kimchijikeril mogurokayo. Unda kimchijike yegani boramiz. Satin sachinil chigiro chajokayo. Rasmga olgani tez-tez borasizmi? Ne? 이렇게 날씨가 좋은 날에는 꼭 가요. 하, 뭔데 하보데? 역시, 근데 알바타 보라만. 오늘 날씨 좋지요? 부근 하보 역시? 네, 그런데 저는 바람이 부는 날씨를 좋아해요. 하, 레켄맨, 샤몰 에스디겐, 바람이 부는, 샤몰 에스디겐 하원 역시 거라만. 아가 그라마티카 추나르리 볼세 4인치니 오징이 오깝 터지마 카시 카라카트 칼링 5인치 와 6인치니 에사 오징이 다움 에트링 이전에 파우자 칼링 불아르니 슬라 보르시미 무쿤 나바티키 그라마티카 릴카요 피엘 바 스파티키 꼬실라데 팅일 오치니 호즈르게 와 켈리제키테키 와시아 토그르시데 칸다이 바쇼라트 칼시니 소라시 우춘 슬라틀라데 예니 kelajakdagi yoki hozirgi zamonda bashorat ma'nosini berar ekan. Pachim bo'lsa lkayo, pachim bo'lmasa lkayo qo'shamiz. Neil nalshiga chulkayo? Ertaga havo yaxshi bo'ladimi? Ne, neil nalshiga chulkoyo? Ha, ertaga havo yaxshi bo'ladi. Hangugun yorime? Toga dublkayo? Koreyada yoz namlik yuqori bo'ladimi? Ne, nupul koyo. Ha, yuqori bo'ladi. Busan nalshiga otolkayo? Busanda havo qanday? Padatkaraso parami mani pul koyo. Sohilligi uchun shamol ko'p esadi. Demak, bu hozirgi zamondagi yoki kelajakdagi bashorat ma'nosini beruvchi qo'shimcha hisoblanadi. Grammatika tushunarli bo'lsa, 4-chi misolni o'zimiz o'qib mustaqil tarjima qilamiz, 5-chi va 6-chini esa davom ettiramiz. Navbatdagi grammatika kot katta. Hozirgi va kelajakdagi taxminni bildiruvchi qo'shimcha hisoblanadi. Pachim bo'lsa, l kot katta, pachim bo'lmasa, l kot katta qo'shamiz. Masalan, neil nalshiga ottor kayo, ertaga havo qanday bo'ladi? Kulsa yo, nuni ul kot katta yo. Xo'sh, menimcha qor yoqsa kerak. Ya'ni bu taxmin. Neil nalshiga ottor kot katta yo. Sizningcha ertaga havo qanday bo'ladi? Parami mani pul kot kattayo. Menimcha shamol ko'p essa kerak. Cho saramin sunilar halkayo. Ana o'sha odam nima ish qiladi? Aksingul kot kattayo. Student bo'lsa kerak. Demak bu taxmini bildiruvchi qo'shimcha. Agar grammatika tushunarli bo'lsa 4-chi misolni o'zimiz o'qib mustaqil tarzda
tarjima qilamiz va 5-chi va 6-chisini davom ettiramiz. Navbatdagi grammatika A, O, U, G, da ish harakatini o'zgarishini ko'rsatadi. Ma'lum bir darajadan ikkinchi darajaga o'tishini o'zgarishini ko'rsatuvchi qo'shimchadir. Agar so'zlarimiz A va O bilan tugasa, so'zlarga ajida qo'shamiz, qolgan barcha holatlarda ojida. Qadali fe'llarimiz esa ijida tarzida o'zgaradi. Misollarni ko'rib chiqamiz. Narshiga chupchiyo, havo sovuqa, ne'mani chuvajo soyo, ha, sovib ketdi. Ya'ni chuvajo soyo sovib ketdi. O'zgarishini ko'rsatuvchi qo'shimchadir. Narshiga tui tomneyo, havo juda issiq, juda issiq ekan. Ya'ni neyo bu hayratlanish undov ma'nosini beruvchi qo'shimchamiz. Majayo, yojim, kiyoni mani nobajo soyo. To'g'ri, so'nggi paytlar harorat juda ko'tarilib ketdi. Ko'tarilib ketmoq. Onjechim pomi urkayo, qachon bahor keladi? Ijo ko tazi tejil koyo. Yaqinda havo ilib ketadi. Ya'ni ma'lum bir ish harakatlarining o'zgarishini anglatuvchi qo'shimchadir. Agar misollarimiz tushunarli bo'lsa, 4-misolni mustaqil tarzda tarjima qilamiz, 5-chi va 6-chisini esa davom ettiramiz. Mashqlarni bajarishga o'tamiz. Sumishining otto nashril chuayo. Siz qanday havo yaxshi ko'rasiz? Chonin piga onin nashril chuayo. Men yomg'ir yog'adigan havoni yaxshi ko'raman. Sumishining otto nashril chuayo. Siz qanday havoni yaxshi ko'rasiz? Chonin hirin nashril chuayo. Men bulutli yirin bulutli havoni yaxshi ko'raman. Namuna ko'rinishida 6 ta gap tuzamiz. Videoni pauza qilib, mashqni bajarib oling. Onal piga ulkot kattayo. Sizningcha bugun yomg'ir yog'adimi? Ne, piga ulkot kattayo. Ha, yomg'ir yog'sa kerak. Namunadagidek savol javob tuzishimiz kerak. 6-ta. Videoni pauza qilib, mashqni bajarib oling. Neil piga ulkayo. Ertaga yomg'ir yog'adimi? Yog'armikin? Kursayo. Ama piga ulkat kattayo. Xo'sh, menimcha ertaga yog'masa kerak. Namunadagidek 6-ta savol javob tuzishimiz kerak bo'ladi. Videoni pauza qilib, mashqni bajarib oling. Kiyuni qachon nupin kosil odiyo? Eng baland temperatura qayerda? Kiyuni qachon nupin go'sin chejudoyo? Eng baland temperatura, ya'ni yuqori darajadagi havo Cheju orollarida. Namunadagidek savol javob tuzamiz. 6-ta bizga kerakli bo'lgan yangi so'zlar o'ng tomoningizda. Yangi so'zlarni yozib, videoni pauza qilgan holda mashqni bajarib olishingiz mumkin. Navbatdagi mashq. Shanghayning kiyuni nobayo? Shanghayda harorat balandmi? Ne, Seul podan opayo. Ha, Seuldan ko'ra balandroq. Xuddi namunadagidek 6-ta savol javob tuzamiz. Videoni pauza qilib, mashqni bajarib oling. Narshiga cham chunneyo. Havo juda yaxshi, yaxshi ekan. Kurucho, yojim narshiga mani chuvajossoyo. Rostanami? Keyingi paytlar havo juda ham yaxshilanib boryapti. Yoki juda ham yaxshilandi. Namunadagidek
gaplar tuzamiz. Videoni pauza qilib, mashqni bajarib olishingiz mumkin. Navbatdagi mashq. Nalshiga chomneo. Havo sovuq. Kurocho. Yo'jim nalshiga mani chojossoyo. Rostanam. Oxirgi paytlar havo juda sovib ketdi. Linda shi koyangi yo'jim nalshiga o'tdi-yo. Sizning tug'ilib o'sgan joyingizda havo qanday hozir? Hanguk bo'da tatida yo'q. Koreyadan ko'ra iliqroq. Biz o'tgangi darslarimizda qiyosiy darajalarni o'tganmiz, ya'ni podani. Xuddi shu ko'rinishida gaplar tuzishimiz kerak. Oldida videoni pauza qilib, mashqni bajarib olishingiz mumkin. Ilgi epoda passoyo. Ilgi epo. Ya'ni ob-havo ma'lumotlarini ko'rdingizmi? Neylin kurmi mani kulkoyo. Ha, ertaga bulutli, juda ko'p bulutli havo bo'ladi. Namunadagidek oltita gap tuzamiz. Bizga kerakli bo'lgan yangi so'zlar o'ng tomoningizda. So'zlarni yozib olamiz va videoni pauza qilib, mashqni bajarib olishingiz mumkin. Navbatdagi mashq. Neyli narshiga chul kotkatayo. Ertaga menimcha havo juda soviydi. Kreyo. Krom tatit han util ipku naganin ki chukenneyo. Rostammi? Unda iliq kiyimlarni kiyib tashqariga chiqsa yaxshi bo'ladi. Yaxshi bo'lardi. Yoki bo'lmasam. Kechukenneyo yaxshi bo'lar deb tarjima qilamiz. Xuddi namunadagidek oltita gap tuzishimiz kerak bo'ladi. Bizga kerakli bo'lgan yangi so'zlar o'ng tomoningizda. Yangi so'zlarni yozib, videoni pauza qilib, mashqni bajarib olishingiz mumkin. Nalshiga koy chomneyo. Havo anchagina sovuq. Kurocho, yo'jim kiyuni mani Nero kassoyo. Rostanam, oxirgi paytlar juda sovib ketdi. Neyldo iroki chulkayo. Bugun ham shunaqa sovuq bo'larmikin? Kulsayo, neyldo chulkotkatayo. Xo'sh, bugun ham sovuq bo'lsa kerak. Kulkayo, chunun chun narshil chongmal shiroyo. Minsushinin otteyo. Rostammi? Men juda ham sovuq havoni yomon ko'raman. Chongmal shiroyo. Juda yomon ko'raman. Zumishin otteyo. Sizchi? Chunun ton kotpoda chunki chuayo. Ton narin tami naso shiroyo. Men issiq havodan ko'ra sovuq havoni afzal ko'raman. Ya'ni ko'proq yaxshi ko'raman. Terlaganim sababli men issiq havoni yomon ko'raman. Tonnalin taminaso shiroyo. Terlaganim sababli issiq havoni yomon ko'raman. Namunadagidek biz gap tuzishimiz kerak bo'ladi. To'rtta yangi so'zlar o'ng tomoningizda. Yangi so'zlarni yozib olamiz va yodlaymiz. Va namunadagidek to'rtta gap tuzishimiz kerak bo'ladi. Videoni pauza qilib, mashqni bajarib olishingiz mumkin. J3과 날씨 대화와 이야기 들어보세요. 1. 어머, 밖에 비가 와요. 어? 정말 그러네요. 혹시 텔레비전에서 일기 예보 봤어요? 아니요, 못 봤어요. 그건 왜요?
토요일에 친구들하고 놀러 갈 거예요. 내일도 비가 올까요? 글쎄요. 소나기 같아요. 그럴까요? 네, 걱정하지 마세요. 곧 그칠 것 같아요. 2. 날씨가 굉장히 춥네요. 그렇죠. 날씨가 많이 추워졌어요. 런던은 요즘 날씨가 어때요? 런던은 요즘 비가 많이 와요. 겨울에 비가 많이 와요? 네. 겨울에는 보통 흐리고 비가 오는 날이 많아요. 그래도 기온은 한국보다 좀 높지요? 네, 그래요. 그런데 습도가 높기 때문에 좀 추워요. 3. 오늘의 날씨를 말씀드리겠습니다. 오늘 중부지방은 구름이 많이 끼겠고 남부지방은 대체로 맑겠습니다. 아침 최저기온은 0도에서 7도, 낮 최고기온은 10도에서 17도로 어제보다 조금 올라가겠습니다. 아침과 낮의 기온 차이가 큽니다. 이럴 때는 두꺼운 옷보다 얇은 옷을 여러 개 입는 것이 좋습니다. 건강한 하루 보내십시오. 제3과 3. 오늘의 날씨를 말씀드리겠습니다. 오늘 중부지방은 듣고 따라하세요. 1. 어머, 밖에 비가 와요. 어? 정말 그러네요. 혹시 텔레비전에서 일기예보 봤어요? 아니요, 못 봤어요. 그건 왜요? 토요일에 친구들하고 놀러 갈 거예요. 내일도 비가 올까요? 글쎄요, 소나기 같아요. 그럴까요? 네, 걱정하지 마세요. 곧 그칠 것 같아요. 2. 날씨가 굉장히 춥네요. 그렇죠. 날씨가 많이 추워졌어요. 런던은 요즘 날씨가 어때요? 런던은 요즘 비가 많이 와요. 겨울에 비가 많이 와요? 네. 겨울에는 보통 흐리고 비가 오는 날이 많아요. 그래도 기온은 한국보다 좀 높지요? 네, 그래요. 그런데 습도가 높기 때문에 좀 추워요. 3. 오늘의 날씨를 말씀드리겠습니다. 오늘 중부지방은 구름이 많이 끼겠고 남부지방은 대체로 맑겠습니다. 아침 최저기온은 0도에서 7도, 낮 최고기온은 10도에서 17도로 어제보다 조금 올라가겠습니다. 아침과 낮의 기온 차이가 큽니다. 이럴 때는 두꺼운 옷보다 얇은 옷을 여러 개 입는 것이 좋습니다. 건강한 하루 보내십시오. 안에 있는 마스크를 마저하면 대화가 시작됐어요. 와, 대답을게 그림들단 birini tanlab yozishingiz kerak bo'ladi. 제3과 날씨 듣기 활동 듣기
대화를 잘 듣고 지금의 날씨가 어떤지 그림에서 골라 기호를 쓰세요. 1. 지금 비가 와요? 네. 조금 전까지 맑았어요. 그런데 갑자기 소나기가 내리네요. 2. 저 조깅 좀 하고 올게요. 기온이 많이 내려가서 추워요. 따뜻한 옷을 입고 나가세요. 3. 영진 씨, 우산 좀 빌려주실래요? 조금 전에 비가 그쳤어요. 그냥 나가셔도 돼요. 4. 내일 비가 올까요? 글쎄요. 지금 날이 많이 흐리네요. 내일 비가 올 것 같아요. 2-chi sutkida dialogni eshitasiz. To'g'ri javoblarga O, noto'g'ri javoblarga X belgilashingiz kerak bo'ladi. 2. Daum dewa-ni zal dukko, are neyong-i masumyeon O, tilimyeon X-e pyosihaseyo. Nalsi-ga kwe chuvneyo. Majayo. Biga on hu-e nalsi-ga mani chuwojosseyo. Ibon jumal-e chingudeul-hago deungsan-eul ga-neunde, geutte-do chuwulkkayo? 글쎄요. 그때쯤에는 괜찮아질 것 같아요. 그런데 마이클 씨는 추운 날씨를 싫어해요? 네. 저는 더운 건 괜찮은데 추운 건 정말 싫어요. 마이클 씨의 고향은 별로 안 추워요? 네. 한국보다 기온이 좀 높아요. 3-chi sutki. Bu yerda ob-havo ma'lumotlarini eshitasiz va savollarga mana bulardan birini tanlashingiz kerak bo'ladi. 3. Daumun ilgi yebo입니다. Ilgi yebo를 잘 듣고 질문에 대답하세요. 오늘 밤과 내일의 날씨를 말씀드리겠습니다. 지금 하늘에 구름이 많이 끼었는데요. 오늘 밤 늦게 비가 내릴 것 같습니다. 이 비는 내일 오전까지만 내리고 오후에는 개겠습니다. 내일은 아침 최저기온이 1도까지 내려가 추워지겠습니다. 그렇지만 낮에는 기온이 15도까지 올라가 오늘보다 따뜻하겠습니다. 아침과 낮의 기온 차이가 큽니다. 이럴 때는 두꺼운 옷을 입는 것보다 얇은 옷을 여러 개 입는 것이 좋습니다. 이상 오늘 밤과 내일의 날씨를 말씀드렸습니다. 편안한 저녁 보내시기 바랍니다. 대답을 belgilab bo'lgan bo'lsangiz, tekshirib olishingiz mumkin. Bugungi yangi chiqqan so'zlarni hammasini yodlab, mustaqil tarzda darsni mustahkamlashni unutmang. Tadir sugo hasosinida. Annyeonghaseyo.